Ассалам алейкум, биздин каналдын катталуучулары, баардыгыңыздарга салам. Бүгүн 13 апрель 2022 жыл, жагын оокат, жылкы базары. 85 000 сомго сатылбай атабы? 85 000 сомго бабылдат. Мына жакта дагы бабылдады. Мына жерде класс баса электер, видеонун астына классты басып, каналды колдоо иретинде колдоп туруңуздар. Міне, болды деп, міне. Men bilaman aka, qanchaga olib kelishgan. Ikki odam sherik bular. Ikki odam sherik. Канчага чыкты? 130 миңге чыгыптыр, мына. Agar bersa, ruxsat. 135 000 сомго сатылбай атат. 2 жаш кунан экен. Бергиле. Sherik emas, buni aytib. Жок, ол берип. Ondan sağ mi? Kurort joyiga. Сындуу экен өзү негизи. Aka, 1000 so'mga hech balo bo'lsa. 1000 so'mga. Өзү бапышып калды. Сен ham бересиң. Siz ham berasiz aka, siz ham berasiz. Негизи бере, эми болбой калат. Bo'ldi. Эми берем. Bo'ldi, bering endi. Ey. Жоқ, мен бердім. Мен елінен бердім. Сонда розысың сен? Qancha bo'ldi? Канчага? 48. 148 000. Породасы кандай экен? 38 екен. 138 000ге сатылды, мына. Мына дачак сатылды, туугандар, 138 000ге. Бул сыны башкача экен. Канча болду өзү? Keladi. 500 000 экен, а бул, а? 500 ming ekan deyapti. Жашы кандай экен? 500 000 деп атты, мына. Көп екен. Bering. Кайсы, канчага чыкты? Көп аттың? Көп. Канчага баа болду? 99. 99 000ге. 100ге шықты эми. Жашы кандай экен, а? Экасыйбы? Болду да, бул жакта дагы. 200dan boshlayverman. Ошондо болгон эгер. Ақтабайбы? Жок. Qon bozorda. 180 000ге баа болду. Баа болду. Баа болду, бери деп, пожалуйста. Кулагына, үйүнө гарантия экен. Жалал Абадтан келген ат экен. Мынакей, 103 000ге сатылды, туугандар. Жашы 3 ас экен. Келет дагы, үстүнө берип атат. Мына жакта. Я бул жашы кандай да? Экасы. Канча экен баасы? 370 миң сом экен. Бою да 170 чыгат экен, а? Телефонун калтырабызбы, аке? 709 менен 81 68 04 номерге чалып көрөсүздөр. Кандай өнөрлөрү бар эми бул аттын? Улагы жакшыбы? Главный улагы жакшы экен, аке. Сыны башка экен. Мен дедим ушу. Канчага чыкты? 240. 240 миң. Мени сатам, карма, мен да 250. Разысың мына. 250 разысыңбы? Урсасыңбы? Ошо жарылып койду, мынаны берип койду. Тура келсең. Азыр жакшы болду 250. Бер. Кара аттын жашы кандай? Жаңасыйбы? Кара байыр окшойт экен, э? Кайсыл жердин аты бул? Базардан алдык өзгөн да бизде де. Баасын канча дейсиң мунун баасын? 180 миң кеми бар экен, туугандар, мынакей. Телефон номерди калтырабызбы, аке, анда? Калтырбайбыз, э? Мынакей. 180 миң деп атыптыр. 180 миң деп атыптыр мынакей. 180. Кашканы канча деп атасыз, аке? Кашка 350. 350 миң сом. Жашычы? Экаси боло эле. Экаси боло эле экен, мынакей. Үйүргө айтат экен, бирок бул атты. Бою да бийик. Порода Россия окшойт экен, э? Россия. Кара байыр деп келген. Кара байыр деп келген. Кайсыл жердин аты өзү бул? Карван жакта. Карван аты экен мына. Жакшы мына. Улагы жакшы. Улагы жакшыбы? Үйүргөчү? Үйүрү хам жакшы. Телефонун айтыганда? Эгасы азыр келет. Ээси жокпу? Болду. Кардар болуп турат. Жакшы, жакшы. Кардар экен бул экен негизи. 200 коюп берсем муну айтам. Я бул күчтүүсү канча, күчтүүсү? 150 кам бар. 150 миң кеми бар. Жашы кандай? 8 жашар. 8 жашар. Мынакей. Кандай өнөрлөрү бар бул аттын? Үйүрү бар. Үйүрү бар. Улагы болсо керек, э? Улагы билмадым. Иши бар экен, главный, туугандар. Главный иши бар экен. Телефон номерин айт анда кызыккандарга. 0552 менен. 0552 менен 498 498 330 номерге чалып көрөсүз. Бир айдабайсыңбы атыңды? Жылуу болуп койчу. Ана. О, мынакей. Иштин аты экен, туугандар. Жакшы. Мынакей болду да мына жерде. 30 миң бердик. Мынага мыңыны бар белекен. Мына шу уланга Аттычан болуп калсын деп атат. Сиз өзүңүзгө бере берет аке. Базарда жүрсүң бой. Турса кайтып ала бересиң. 300 миңге берет. Я жок. Бул яман 90 да. Жаныбек. Азыр Жез, мен машина аткыл минейин деп алдым. Сатпайм дедим. Мен о сатпайсың. Азатан ага айтты машина жүктү алып. Уларды сатам деп алгам. Аламын деди. Муну мен айланайын укам энчиге алдым. Алсам айттым. Муну энчиге алдым. Мынакей. Сатууга болгондо сана 500 сомго берип коет. Жаныбек берсең бир ат 127ге алынып тур жанагы көк ат. Үстүнө пайда берди. Сатсам сатам деп эле коем. Сатсамчы. Мен кылсаңыз, ey. Жумман сатпайм. Yo'q. Yüzde satat. Faydanı ona verecek. Berdi 5. Kışlayık atıp bok fayda ekan. Satat yüzü. Бар белекен. Жаныбек otuzap Міне. Sizga jengildir. Мен балам алып бердим. Деген адам шарт кетип калат үйдө. Анетте нокто бар салып. 8 жаш экен, туугандар, мынакей. Ушул ат. Үстүнө 5000 сом берди. Сатылбады. Өтө күчтүү ат экен негизи. Я, ассалому алейкум, таксыр, кандайсыз? Бул жашы кандай эди? Тартпай эле коеюнбу? Баасы канча эми баасы? Мына өтө күчтүү. Бул эркек бекен ошондо же байталбы? Же бээби? Эркек. Эркекти канча деп атасыз, аке? 200 000 деп атыптыр, аке. Тартпайбыз, болду, тартпайбыз, аке. Же байтал беке бул? Канчадан булар? 65. 65 000 сомдон деп атыптыр, аке. Аке, бул тайбы же кунанбы, аке? Канча деп атасыз баасына? 45. 45 000 сом деп атыптыр. 45 000 сом деп атыптыр. Мына жерде бээ турат, бээ. Ассалому алейкум, аке. Бээни канча деп атасыз? 250. Канча жаш, аке? 5 yaşar. 5 жашар. Азыр боозбу? Ayınmaz. Белгисиз экен да? Белгисиз. Породасы кандай болуп калды, аке? Dançak. Данчакпы? Данчак экен. Телефон номерди айтың анда, аке. 0504 Аха. 38 12 38. Мына чалып көрөсүздөр, туугандар. Бою да өтө бийик экен. Данчак экен. Канча болду, аке, ушул? 45 миңгеби? 45 миңге баа болуптур, мына баа болду. Канча деди ушуну? Сиздики аке? 300 дейт. 300 000 сом экен, мынакей. Жаш эч экен мунун? 3 жашарбы? Порода кара байырбы, аке? Yo'q. Бишкектен келди. Телефонду айтың анда кызыккандарга, аке. Yo'q, sotib beradi. Сатылып берет, а? Болду, мынакей. Klient tayyor klient. Сатылып берет экен, өтө сындуу болот экен. Сиздики канча, аке? 120. 120 000 сом. Достук экен ал, аке. Эми жашы кандай болуп калды? Көпкө экасы эле да. Экасы. Мен алганмын. Алгансыз дагы. Ооба. Сатабыз. Жакшы. Телефонун айтасызбы анда же? 75 менен. 75 менен. 24 Аха. 70 70. 70 номерге чалып көрөсүздөр, туугандар. Миң экен өзү дагы. Аге, бул породасы кандай болуп калды? Аргын окшойт. Аргынбы? Аргын экен. Кунан окшойт, аке. Пышты болду да. Пышты болуп калыптыр, мына, аке. Туугандар. Баасы канча экен эми мунун? 90 000 сом деп атыптыр, аке. Мынакей. Кызыккандарга телефон номерди айтың анда, аке. 71 менен. Аха. 73 71 32. Кеми болот да, аке. Кеми болот экен, туугандар. Бой бийик. Verin dadıra koş verin. Öz bilip dadıl soruyor. 100 000 so'm to'g'aloq pul, aka. Har devret pul sanash kerak. Мына кашка баа болду 100 000 сомго. Har baraka 100 000 so'm to'g'aloq. Сатпады мынаке. Жүз миң сом экен, мынаке. Жашы кандай экен? 5-6 yashar bor, chol. 5-6 жашарбы? Канчага кетти? Qancha bitdi? 89. 89 миңге сатылды мына. Жаш кандай экен, а? Жаш 5. 5 жашар. 5 биткен. Бүгүн чекеден эле сатылып атат го, а? Туугандар, мынага.